Bir haftada qaytaman. O'rtoq boshliq? Abdurahmon. Mayor Sobitov telefon qildi menga. Ha, tinchlikmi? Mandarin turga borib qo'l qo'yib ketdi. Xizmat safaring bor deyapti. Ha, senga aytaman, esimdan chiqdi. Xizmat safariga ketyapman-ku. Men ofisga chiqmoqchi edim-ku. Ha, unda nosni yozib ketaman. Qayerga ketyapsizlar o'zi? Tailandga. Tailandga? Ha. Nimaga meni olib ketmoqchi bo'lyapsiz, o'rtoq boshliq? Ha, endi yonimda shogirdimsan, eng yaxshi shogirdlardansan. Qanday bo'lib qolgansan? Sumkalarni ko'tarib yurasan-da? Mayli, boraman. Faqat Tailanddan kelgandan keyin bir 4-5 kun ofisga qo'shib berasiz, ha? Yo, unaqa ketmaydi. Yo Tailand, yo Tuzga. Xonamga kirasan keyin. Xo'p. Ha, ayya, shogirdlar, shogirdlar. Ofisga dam olish, Tailand chimadan. Tailand bosib ketyapti baribir. Hello Thailand.